Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Farg'ona shahar, ya'ni Eko shaharda yonida 6 sotixli kottej formada solingan sotuvga qo'yilibdi. Xudo xolasa obzoriga yetib kelganmiz. Ya'ni sizlarga ko'rsatib o'tmoqchimiz. Qaranglar, birinchi bo'lib hammani qiziqtiradigan narsa gaz, suv, svet hammasi bor. Ularda muammo yo'q ekan. Keyin asosiy narsa akalar bunu davlat solmagan, ya'ni akamiz kottejlarda qatorida bo'lgani uchun kottej formada o'zi solgan. Ya'ni har bitta materialni o'zi uchun, hatto strapilalarni ham, eng yaxshi strapila, tunkalarni ham, eng yaxshisidan g'ishtlarni ham, beton, armatura, xullas hamma narsalarni uka o'zim uchun qurganman, hozir pul zarur bo'lib qoldi dedi. Xo'sh, bu yer asosiy kirish xoti. Endi kottej formani bilasizlar. Kirish xoti. Kirganimizda keyin eshik romlar akfadan qilingan, ikki qavatli oyna ishlatilgan ekan. Xullas, agar shu anchanda bo'lib qo'yganda o'zim olib qo'yardim, to'g'risi. Kirganimizda chap qo'lda menimcha oshxona bu. Xonalar juda katta-katta ekan. Hayron qoldim. Xonalarning hozir razmerini so'ramayapman, lekin 5 metrga 5 metr bo'lsa kerak. Bu juda katta xona. Bu yerda isitish tizimlari turetskiy radiatorlar bilan jihozlangan, juda qimmat turadi bu radiatorlar. Duv kontorni koreyskiy adashmasam, koreyskiy kotel qo'yilgan. Gazga ishlaydi, gazdan muammosi yo'q ekan. To'plab bo'lmas, hammasi radiator ishlatilgan. Ya'ni romlar Akfanikidan 2 qavatli terlamaydigan adashmasam, shunaqa rom ishlatilgan. Bu oshxona meva qo'yganidan bilib qoldim. Bu yerga mebel o'rnatsangiz bo'ladi, oshxona mebel. Bu yerga shu o'tiradigan joy va bu yerdan katta joy oshib qoladi. Moyishi, super moyishi abuylardan ishlatilgan ekan. Bu yerga MDF oralarini ichiga MDF eshiklaridan ishlatilgan. Bu yer asosiy shu elektrigi. Bu yerga kirganda menimcha bu o'tiradigan zal, bu yerga televizor, bu narsalarga joy qilib qo'yilibdi. Bu mebellar, xullas mana shu yerdagi hamma narsa qolar ekan, gilam-pilam. Yashashga o'ziga yashagani tayyor holatga solgan, ammo yashamagan. Pul zarurligi uchun sotilyapti, ham yo'g'ona zo'r qilingan. Endi uydagi asini misolida hariga tushuntirishga harakat qilaman. Italyanskiy parket ishlatilgan, ya'ni shu joyda ham qimmatidan ishlatilgan. Abo'ylar ham adashmasam shu italyanskiy super moyishi abo'ylardan. Hamma xonaga shunaqa adashmasam bu 1.5-2 metrli radiator, 2 metrli bo'lsa kerak. Bu yerdan ham tashqari chiqish xoti bor, ya'ni tashqarida ham qo'shimcha hojatxonalari bor. Bu yerga zeloniy zona qilib qo'ysanglar bo'lmaydimi akalar? Vashim archalardan ekib, bu yerga basen qilib, bu devorlarni balat qilib qo'ysanglar. Vashim bitta oila uchun shikolad aytayapman-ku, anchanda bo'lganda men o'zim yomon qiziqdim. Sizlarga video chiqarmasdan o'zim olib qo'yardim. Tak. Xonalar aytib o'tdik. Bu yana bitta, bu sanuzel, ichkaridagi sanuzel. Hojatxonasi ham kattada, qarang, bitta xonani o'rnatadi. Sanuzel, bu yerda rakvina, unitaz, Ariston, kafelarni ham qaranglar, sifatli kafelar ishlatganini, mashalloh, zo'r. Xullas yashamagan bu yerda, ancha hojatxonada ham gapirdim, bu yerda yasharmagan. Qanaqa qilingan. Bu yerda yana bitta xona bor. Menimcha bu yerda spalnik qilib qo'ysanglar, bu yerda roditelskiy spalnik qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu tomonda ham bitta katta bor. Bilmadim, bu 8ga 8 mi deyman. Yomon ham katta xona hozir. Qarang, bir ikki. O'ta katta xona. 1 2 3 4 5 6.5 ga 7 ekan. Xullas, bu xonasi 2ta radiator qo'yilgan, 2ta rom qo'yilgan. 05 rejimga o'tkazamiz. Xonalarni sanadim-a? Shu 5ta xona, bitta bu yerda holi bor katta. Mana shunaqa akalar, sotigimiz 6 sotixli, tashqariga chiqayapman, tashqaridan bitta ko'rsatib qo'yaring. 6 sotixli, 5ta xona yashashga tayyor. Sizlar oshxona belgilarini unutasizlar. Gazlar hamma yoqqa tushirilgan, svet tushirilgan, hamma yoq tayyor. So'ralar ekan summa ham zo'rda. Taxmin qilinglarchi. Xullas akalar, 79 ming narx aytishyapti. Yana telefon qilsanglar, bilmadim, sunnatiga o'tib ketsa kerak.
Lekin narxlari ham menimcha yaxshi. Farg'onada aniq-aniq bilmadim, lekin Andijon uchun vaqtim zo'r narx bo'lardi. Lokatsiya farg'onaliklarga menimcha lokatsiyani aniq qilib hozir tushuntirishimiz ham hojati yo'q. Bu yerga eko shahar tushyapti. Yaqinda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev shu yerga kelish arafasida turibdi-kan. Bu yerga kelgandan keyin yana narxlar prosta pushka bo'lib uchadi. Chunki bu yer shahar, eko shahar, yangi shahar bo'lyapti. O'zi Farg'ona shahar ichida yana bitta shahar bo'lyapti. Ko'rinishlari pishkang'ish, plit ishlatilgan, qaranglar. Bu tomonda uyga oddiy terak ishlatilgan bo'lsa, bu yerga strapilalarni qaranglar. Xullas akamiz o'zi uchun qilingan joy. Zelenuy zona so'radi. Men endi meni proyektimda qaranglar. Men olganimda agar bu yerga nima qilardim? Yozgi basseyn qilardim. Devorlar balat bo'lib ko'tariladi. Bu yerga archa, ya'ni terrasa bo'ladi. Bu tomon tepasi navislari yopiladi. Bu yerga letni oshxona bo'ladi. So'rilar, bu narsalar qo'yib qo'yardim. Xullas endi men proyekt tuzib chiqdim endi video qilishdan oldin. Boshim shikalat.